Yurtimiz bo'ylab kuzatilayotgan sovuq ob-havo sharoitida barcha issiqlik elektr stansiyalarida 24 soatlik maxsus shtab qish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida faoliyat ko'rsatmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatlarini elektr energiyasi bilan muntazam ta'minlab kelayotgan Taxiatosh issiqlik elektr stansiyasida ham bugun ishlar qizg'in davom etyapti. Mavzuni qoraqalpog'istonlik muxbirimiz Muxtar Umbetov davom ettiradi. Mazkur stansiyaning ish faoliyatini kuzatar ekanmiz, eng dastlab qurilmalarning ishlash jarayoni va xodimlar uchun yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdik. Mutaxassislarning bizga ma'lumot berishicha, ayni paytda bu stansiyada ishlab chiqarish barqarorligiga erishish, yuzaga kelishi mumkin bo'lgan texnik nosozlik holatlarining oldini olish, energiya uskunalarining benuqson ishlashini ta'minlash maqsadida qurilmalarda uzluksiz texnik ko'riklar o'tkazilmoqda ekan. Bunda esa ish olib borayotgan maxsus shtabning o'rni alohida. Ushbu xona bosh boshqaruv shita bo'lib, bu yerda elektr energiyasi ishlab chiqarish jarayonlari to'liq nazorat qilinadi va ishlab chiqarish ishlari olib boriladi. Ko'rib turganingizdek, bizning stansiyamiz hozir juda zamonaviy stansiya bo'lib, bu yerdagi hamma qurilmalar 100% avtomatlashtirilgan. Ushbu xonada turib, operatorlarimiz ushbu uskunalarga xizmat ko'rsatishadi va elektr energiyasi ishlab chiqarish jarayonini nazorat qilishadi. Qurilmalarda qandaydir nosozliklar yuzaga keladigan bo'lsa, ushbu nosozliklarni bartaraf qilish uchun tezkor brigadalar tuzilgan bo'lib, ushbu brigada a'zolari bu nosozlik o'z vaqtida bartaraf qiladi va xalqimizga elektr energiyasini uzluksiz yetkazib berish ta'minlanadi. Elektrostansiyaning 2023 yil yanvar-oktyabr oylari uchun elektr energiyasini ishlab chiqarish rejasi 3.5 milliard kilovatsoat bo'lib, u amalda 3.185 milliard kilovatsoat elektr energiyasi ishlab chiqarilib, reja 110% ga bajarilgan. Quyosh panellaridan unumli foydalanish stansiyada ham natijali yo'lga qo'yilganligining guvohi bo'ldik. Ma'lumotlarga ko'ra, stansiyada shu kunga qadar jami quvvati 1056 kilovat bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyalari ishga tushirilgan. Energiya tejovchi qurilmalar, chastota rostlovchi qurilmalar, harakat sensorlar, datchiklar, avtonom quyosh panelli yoritgichlar o'rnatildi. Buning hisobiga shu kunga qadar stansiyamizda 1 406 000 kilovat elektr energiyasi hamda 155 ming kub tabiiy gaz iqtisod qilishga erishildi. Bu degani 1000 xonada elektr energiya iste'moliga teng deganidir. Yanada bu bilan stansiyamiz cheklanib qolmasdan shu yil yakuniga qadar umumiy quvvati 435 kilovat quyosh elektr stansiyasi ishga tushirish rejalashtirilmoqda. Hozirgi kunda montaj ishlari boshlab yuborildi. Ma'lumot uchun aytib o'tishimiz kerakki, hozirda mazkur stansiya kuniga o'rtacha 14 million kilovatsoat elektr energiyasini ishlab chiqarib, ushbu elektr energiyalari Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyati xalqiga, shuningdek, Navoiy viloyatining sanoat korxonalariga yetkazib berilmoqda. Muxtor Umbetov, Rasul Atanyazov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Qoraqalpog'iston Respublikasi Taxiatosh tumanidan maxsus.